Suriya. IŞİD'nin so'nggi maskani ozod qilinmoqda. Yani bu, yani bu. AQSh qo'llovidagi kurdlar Bog'uz qishlog'ini o'qqa tutishdi. O'qlar jangar va tinch aholini ajratmayapti. Oilalar jon saqlash uchun qochib chiqishmoqda. Ular orasida Sabina va Leonora kabi mana bu ishchilarning xotinlari ham bor. Yuzlab o'zbek ishchisining taqdiri esa noma'lum. IŞİD ortidan mana bu qamoq va qiynoqxonalari, xarobalar qolayapti. Ko'plab oilalarning boradigan joyi yo'q. IŞİD qo'lida qiynalgan xalq yana darbadar. Bu oxirgi urushmi? Hayot va uylarini tiklashadimi? IŞİD endi qaytadimi yoki yo'qmi? Bu savollarga hozircha hech kim javob berolmaydi.